100 mili buni ummat tanimaydigan darajaga keltirib berganmiz. Mashinaga bitta e'tibor bilan qaraymiz. Zamon talabiga binoan mashina polni Black Edition oxirgi modellar navrotli bo'lgan. Qo'shimcha narsalar, tegraligi spoilerli qo'yganmiz. 20 diski. Mashina lekin prosta olov chiqqan, polirovka keramikadan keyin ham mashina yaltiroyapti-yu. Ayni haqiqatan haydashli mashina bo'ldi. Yana bitta narsa ketdi mana. Nimalar qo'yilgan? Slipoy zona qo'yganmiz. Bakoyni yonini ko'rdinglar. Voley, hop. Slipoy zona ham sifati zo'r. Original Malibu'ning o'ziniki. Salon qismiga kelamiz. Salon qismi polni Black Piano bo'lgan. Hech qatida nikkel detali qolib ketmagan. Keyin pataloglari italyanski Alicantara bilan qilib berganmiz. Mashina shu izolyatsiya. Ikki Malibu Premier Stage 1 prashipkasini urib berganmiz. Gazni bossangiz 20 da buksa ot berib tashlayapti. Kimga mashina navrotli kerak bo'lsa, o'zimizdan sentrimizga bemalol kelasiz.